Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga kirib yashashga tayyor bo'lgan, ko'pchilik so'ragan lokatsiya qaysi ko'cha? Termiz shahar Ibn Sino ko'chasi orientirimiz Shashlik City domlari qatorida bo'lyapti. 4 qavatli yangi domlar, 4-etajda 2 xonali 70 kvadrat, salkam 70 kvadrat tashkil etgan uyimiz sotuvda. Biz turgan xonamiz oshxonasi. Oshxonada balkon joylashgan. Ko'xinni mebellar, ko'xinni ugoliklar hammasi qilingan. Kelasiz, sizga kaliti topshiramiz. Bu esa koridor. Yaqinda remontdan chiqdi. Remontdan keyin hali hech kim yashamagan yangi 4 qavatli domlarni 4-etajda bo'lyapti. Eng asosiysi shamol aylanishiga skvoznak kvartira, ikkinchidan sanozel alohida. Zudlik ulgurib qolinglar, naqd pul yoki ikkilamchiga sotiladi, farqi yo'q. Bu katta mehmonxonamiz, mana ko'rishingiz mumkin. Natijli patolog, oboy, konditsioner, lustra, nima desalaring bor. Kelasizlar, bir ikkita kamchiliklarni to'g'rilab, o'zingizlar eshitsangiz, o'zlaringiz yashaysizlar, bo'lmasa kvartirani qo'yasizlar. Spalni xonani bilan bir tanishtiramiz. Yo'lda chetida 4 qavatli domlarda 4-etajda bo'layapti. Zudlik ko'rib qolinglar. Kimda qanaqa savollar tug'ilsa 98 kodi bilan 577 77 88 nomeriga zudlikda bog'lanasizlar. Bunaqa uylar ko'p turmaydi. 69 kvadrat 490 million so'm deb baholandi. Salkam 7 milliondan tushadi. 7 milliondan siz patkuruch kvartira sotib olyapsiz. Bunaqasi faqat Makler Otabek YouTube kanalida bo'ladi. Naqd yoki ikkilamchi. Ikkilamchiga shu kamida bir 250 million yo 300 million pulinglar bo'lib qolgan chiqarsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Kamroq chiqadi, qiynalmaysizlar. Unchalik xalqimiz qiynalib qolmasin deymizda hammani. Mana ko'ringlar, 70 kvadrat salkam, 2 xonali, g'ishlik domlar, 4 tashkal domlar, 4-etaji. Maktab bog'cha so'rasalaringiz Termiz shahar 16-maktab, 9-maktab, 11-maktab farqi yo'q, boraverishadi. Tinch lokatsiya, kirib yashashga tayyor asos. Sizlar bilan video davomida men Makler Otabek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha